Endi y'den kx plus b funksiya bilan tanishamiz. Bu funksiyani ko'rishdan avval biz y'den k ko'paytirib x funksiyani qaraymiz. Bu yerda k haqiqiy son. Mana misol keltiradigan bo'lsak, y'den x, bu yerda k 1 ga teng, yoki bo'lmasam y'den 2x, y'den 3x. Bu yerda butun son bo'lishi shart emas. Masalan, y'den 0.5x yoki musbat manfi bo'lishi ham mumkin. Y'den minus x, y'den minus 2x va hokazo. Va ko'plab misollar keltirishimiz mumkin. Mana birinchi misolda k 2 ga, k 1 ga teng. Ikkinchi misolda k 2 ga teng. Bu yerda k 3 ga teng, k 0.5 ga teng, k minus 1 ga teng, k minus 2 ga teng. Va bu funksiyaning grafigi to'g'ri chizilgan iborat bo'ladi. Va dastlab bu funksiyaning aniqlanish sohasini aytaylik. Mana x ning o'rniga ixtiyoriy son qo'yishimiz mumkin. Shu sababli bu funksiya minus cheksizdan plus cheksizgacha aniqlangan. Ya'ni x tegishli minus cheksizdan plus cheksizgacha. Ya'ni aniqlanish sohasi minus cheksiz plus cheksizdan iborat. Agar x ning o'rniga 0 qo'ysak, bu holda y'den k ko'paytiruv 0. Ya'ni 0 ga teng bo'ladi. Y'ning qiymati ham 0 ga teng bo'ladi. Demak, x barobar 0 da y 0 ga teng bo'ladi. Bu funksiyaning grafigi to'g'ri chiziqdan iborat. Mana masalan, mana bu bittasini ko'raylik. To'g'ri chiziqdan iborat. To'g'ri chiziqni qanday qilib chizamiz? To'g'ri chiziqni chizish uchun biz uning ikkita nuqtasini bilishimiz yetarli. Bitta nuqtasini biz bilamiz. Mana 0 0. Demak, bu degani to'g'ri chiziq bu funksiyaning grafigi koordinatalar boshidan o'tadi. To'g'ri chiziqni grafigini chizish uchun undan yana bitta nuqtasi kerak bo'ladi bizga. Masalan, x ning o'rniga 1 qo'ysak, y teng 2 ko'paytiruv 1. Ya'ni 2 ga teng bo'ladi. Demak, agar x 1 ga teng bo'lsa, y 2 ga teng ekan. Mana bu nuqtadan o'tar ekan. İkita nuqtadan, masalan, lineykani qo'yib turib, to'g'ri chiziq o'tkazadigan bo'lsak, bu holda quyidagi to'g'ri chiziqni hosil qilamiz. Va y teng 2x to'g'ri chiziqni hosil qilamiz. Mana koordinatlar boshi 0 dan o'tadi. Umuman olganda, agar k musbat bo'lsa, u holda grafik birinchi va uchinchi choraklardan o'tadi. Grafik birinchi va uchinchi choraklardan o'tadi. Mana bunday to'g'ri chiziq bo'ladi. Masalan, y teng x. Mana bunday to'g'ri chiziq bo'ladi. Y teng 3x. Mana bu ko'rinishda to'g'ri chiziq bo'ladi. Demak, agar bu yerda k musbat bo'lib turib, qancha katta bo'lsa, demak, to'g'ri chiziqning grafigi ham shunchalik tik bo'lib boradi. Tik bo'ladi. Qiymatlar sohasi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, grafikning y o'qiga proyeksiyasi minus cheksizdan plus cheksizgacha, ya'ni ixtiyoriy qiymatni qabul qila oladi. Qiymatlar sohasi nafaqat k 0 dan katta bo'lganda, umuman agar k 0 ga teng bo'lmasa, bu holda funksiyaning qiymatlari sohasi minus cheksizdan plus cheksizgacha bo'ladi. Mana bu oraliq bo'ladi. Xo'p, k 0 ga teng bo'lsa-chi? Agar k 0 ga teng bo'lsa, k 0 ga teng bo'lgan holda alohida ko'ramiz. K ning o'rniga 0 qo'ysak, bu holda y teng 0 ko'paytiruv x, ya'ni 0 ni hosil qilamiz. Demak, bu yerda y barobar 0 to'g'ri chiziq hosil bo'lyapti. Mana bizga ma'lum bu x o'qidan iborat. Y teng 0 to'g'ri chiziq. Funksiyaning grafigi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Demak, bunda faqat bitta qiymatni qabul qilar ekan. Faqat 0 ga teng bo'lar ekan xolos. Funksiyaning qiymatlari sohasi 0 0 sondan iborat, faqat bitta elementdan iborat bo'ladi. Ya k manfi bo'lsa, k musbat bo'lgan holni ko'rdik. K 0 ga teng bo'lgan holni ko'rdik. K
K manfi bo'lganda u funksiyaning grafiki quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Bu holda funksiyaning grafiki kayana koordinatalar boshidan o'tadi har doim. Masalan, y teng minus 2x. Koordinatalar boshidan o'tyapti. Agar k manfi bo'lsa, funksiyaning grafiki 2-chi va 4-chi choraklardan o'tadi. 2-chi, 4-chi choraklarda yotadi. Demak, agar k umuman 0 ga teng bo'lmasa, funksiyaning qiymatlari sohasi minus cheksizdan plus cheksizlikkacha bo'ladi. Demak, k manfi bo'lgan hol, mana bu k musbat bo'lgan hol. K manfi bo'lgan hol mana bu yerda. Bunda grafiki mana bu ko'rinishda bo'ladi. K musbat bo'lsa, funksiyaning grafiki mana bu ko'rinishda bo'ladi. K musbat bo'lganda funksiya o'suvchi bo'ladi. K 0 dan katta bo'lsa, funksiya o'suvchi. Agar K 0 dan kichik bo'lsa, u holda funksiya kamayuvchi bo'ladi. Ya'ni mana bu kamayib pastga tushib boryapti. K 0 dan katta bo'lganda funksiya o'sib boradi. O'suvchi bo'ladi. Va bundan tashqari, agar mana bu burchakni alfa bilan belgilasak, u holda tangens alfa k ga teng bo'ladi. Mana bu y teng kx to'g'ri chiziq x o'qining musbat yo'nalishi bilan bu to'g'ri chizig'ini hosil qilgan burchakni alfa bilan belgilasak, tangens alfa x oldidagi koeffitsient k ga teng bo'ladi. Mana bunday tenglik bajariladi. Mana bu yerda ham masalan y teng minus 2x. Agar mana bu burchak burchakni alfa bilan belgilasak, bu holda tangens alfa masalan mana bu burchak uchun bu minus 2 ga teng bo'ladi. Mana bunday tenglik bajariladi. Xo'p, endi berilgan funksiyani mana bu kx plus b funksiyani funksiyaga o'tamiz. Demak, buning uchun biz mana bu funksiyani hosillardan foydalanamiz. Yuqorida biz mana 3 ta holda ko'rdik. K 0 dan katta, k teng 0 va k kichik 0 hollarini ko'rdik. Bu hollarda y teng kx funksiyani grafiki quyidagi ko'rinishda edi. K 0 dan katta bo'lganda bu funksiyaning grafiki mana bunday bo'ladi. Birinchi va 3-chi choraklarda yotadi. K 0 ga teng bo'lsa, bu holda funksiyaning grafiki x o'qi bilan ustma-ust tushadi. Ya'ni y teng 0 to'g'ri chizig'ini hosil qilamiz. X o'qi bilan ustma-ust tushadi. Agar k manfiy bo'lsa, bu holda funksiyaning grafiki mana bu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni 2-chi va 3-chi choraklarda o'tadi. Mana yuqorida biz buni aytib o'tdik. Mana bu hol b 0 ga teng bo'lgan holga mos keladi. Agar b ning o'rniga 0 qo'ysak, mana kx hosil bo'ladi, mana bu funksiya hosil bo'ladi. Bu grafikini mana bu yerda aytishimiz mumkin. Endi b musbat bo'lsin. Agar b musbat bo'lsa, u holda bu funksiyaning grafikini biz b birlikka y o'qi bo'ylab yuqoriga surib hosil qilamiz. Agar bu funksiyaning grafikini yuqoriga sursak, parallel suradigan bo'lsak, u holda mana bu ko'rinishdagi grafik hosil bo'ladi. Ya'ni y o'qini b ga teng b nuqtada kesib o'tadi. Mana bunday to'g'ri chiziq bo'ladi. Bu yerda ham agar k 0 ga teng bo'lganda agar y barobar 0 chizig'ini k b birlikka yuqoriga sursak natijada biz x o'qiga parallel bo'lgan y teng b to'g'ri chizig'ini hosil qilamiz. Mana bunday to'g'ri chiziq hosil bo'ladi.
Mana bu halda eğer biz bu torusunu B birliği yukarıya sürsek, bu kuyudaki şey grafiğini hasıl kılalımız. B nolga teng bo'lgan holda ko'rdik, B musbat bo'lgan holda ko'rdik. Endi B manfiy bo'lgan holda ko'rib chiqamiz. B manfiy bo'lganda biz mana bu berilgan funksiyaning grafigini hosil qilish uchun bu to'g'ri chizig'ini y oqib bo'ylab paralel pastga surishimiz kerak. Grafiğini konuşup kuyudaki işe bulalı. Bana bu nokta B nokta bulalı. Akan nolgeteyim bozun, nolgeteyim bolgende. Funksiyonun grafiği Y beraber B torusundan ibaratı bulalı. Ve Y yokunu B noktada kesip atardı. B manfi bo'lganligi uchun demek bu to'g'ri chiziq y o'qini x o'qidan pastda kesib o'tadi. Endi bu yerda k manfi bo'lgan holda k manfi bo'lganda biz to'g'ri chizig'ini y o'qib bo'ylab pastga suramiz. Demak unda mana bu ko'rinishdagi grafikni hosil qilamiz. B bu koordinatalar boshi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Endi mana funksiyaning mana bu xossalari to'g'risida nima deya olamiz? Aniqlanish sohasi berilgan funksiya uchun ham minus cheksizdan plus cheksizgacha x barobar 0 da x ning o'rniga 0 qo'ysak y b ga teng bo'ladi. Demak mana bu yerda 0 ni biz b ga almashtirib qo'yamiz. Y b ga teng bo'ladi. Hop, k 0 ga teng bo'lmasa qiymatlari sohasi minus cheksizdan plus cheksizgacha bo'ladi. K 0 ga teng bo'lsa K0'ga teng bo'lsa, y'ning qiymati b'ga teng bo'ladi. Demak, mana bu yerda bitta b sonidan iborat bo'ladi. K0 dan katta bo'lganda bu funksiya o'suvchi, K0 dan kichik bo'lganda kamayuvchi. Yuqoridagi burchak to'g'risidagi mulohazalarni ham bu yerda ham aytishimiz mumkin. Masalan, mana bu burchakni alfa desek, mana bu burchak alfa, mana bu burchakni alfa. Ya'ni to'g'ri chizig'i bilan x o'qi orasidagi burchak. Bu holda tangens alfa k ga teng bo'ladi. Mana bunday formula o'rinli bo'ladi. Masalan, mana bu yerda mana bu burchak alfa. Deb bu yerda burchak manfiy yoki bo'lmasa mana bu burchakni olishimiz mumkin. Mana bu burchakni alfa deb olishimiz mumkin. Mana bu yerda oladigan bo'lsak, bu yerda manfiy burchak, mana bu yerda musbat burchak, lekin mana bu yerda 90 gradusdan katta, ya'ni o'tmas burchak bo'lyapti. Mana bu formula o'rinli bo'ladi.